Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan bozorlarda qo'mitaning boshlang'ich tashkilot tuzilishi mavzusi juda ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Biz esa ana shu masala yuzasidan bozorda ishlovchi ayollarning fikrini o'rganish uchun bozorga tashrif buyurdik. 100% qo'shilamiz. Albatta kerak. Bunaqa narsalar shart emas. Bu narsa bizdan bozorda kerak deb o'ylayman. Hozirgi paytda hammamizga ham kerak. Mani munosabatim yomon emas. Baribir kerak-da u. Menga kerak emas. Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan bozorda ishlaydigan ayollar uchun qo'mitaning boshlang'ich xonalari tashkil etilishi ko'zda tutilmoqda hozir. U xonalarda bozorchi ayollarni olib kirib, ma'rifat to'g'risida suhbatlar bo'lar ekan. Shunga munosabatingiz qanaqa? Yaxshi bo'lardi munosabatim. Yaxshiman anaqa. Bo'lish kerak shunaqa suhbatlar, shunaqa eshittirishlar, ayollarni tarbiyaga chaqiriladi. Birinchi o'rin halollikka yetaklaydi. Halollikka, bozorchilarimizni bilgan bilmagan, dindan xabari bor, yo'qlarni yaxshilikka yetaklaydi. Bu narsaga fikrimiz 100% qo'shilamiz. Albatta kerak. Chunki faqat bozorga kirib ketmasligimiz kerak. O'sha tomonlardan ham xabardor bo'lishimiz kerak. Bu narsa bizdan bozorda kerak deb o'ylayman. Tashkillashtirish kerak. Har bitta ayolga kerak. Hamma bitta bozorga chiqayotgan ayollarimiz hammasi o'qimishli, ma'rifatli ayollar deb bilmayman. Chunki bitta maktabni bitirib ham bozorga chiqqan bor, texnikum kollejdan bitirib ham hech qayerda ishlamasdan bozorda o'tirgan ayollar ham bor, o'qimishli, oliy ma'lumotli ayollar ham bor. O'shancha ayollarimiz hammasi bir-biridan farq qiladi. Balimcha kerak deb o'ylayman bu narsa, shuning uchun. Hozirgi paytda hammamizga ham kerak bu narsalar, ma'rifatlar o'zimizga o'rgansak, ancha-muncha tushunib yetmaymiz bir xilda. Biz bozorga kelamiz, uyga boramiz, hech qayerga bora olmaymiz. Bunday tashkilotlar yo'q bizda, misol bozor buni qiladigan bo'lsak. Bizga shu narsalar tushuntirish uchun kerak. Mani munosabatim yomon emas, lekin bu yerda bizga mana bu sharoitlar to'g'ri bo'lsin. Bir svet kelib, bir svet kelmasdan hamma narsani mana qilmasdan, mana men bunda yotibdi, mana svet yo'q, mana ko'ryapsiz. Bir keladi, bir ketadi, bir qarash kerak shunga. Bundan ko'ra bizga oddiy xona qilib bermasinlar-da, bizani sharoitimizni to'g'lab berishsin. Balkim foydasi bordir. Bizga yosh katta ayollarga bunaqa narsalar shart emas. Uje biz odobni ham, axloqni ham hamma narsani tushunamiz. Endi bozorda ishlaydigan yosh ayollarga kerak bo'lishi mumkin. Bizga shart emas bunaqa narsa. Bizlarchi mana chetda qolib ketganmizda, mana qolib qaraganda bozor uy, bozor uy boramiz kelamiz, vaqtimizchi anaqa televizor ko'rishga ham bir xilda vaqtimiz bo'ladi, bir xilda bo'lmaydi-da. Mana anaqalar tashkillashtirsak, qatnashamiz, yangiliklardan xabardor bo'lamiz. Odob axloq uchun baribir kerak-da u. Qani bizga ana shunday yolg'on xonalar ochsa, biz hammamiz tayyormiz. Men o'zim fikrim yurishlarni o'rgatadi, hamma har joydan keladi. Qanday munosabatda bo'lishni o'rgatadi odam bilan, inson bilan. Menga kerak emas shaxsan. Berdaylar kerak. Berdaylar hammasi tirikchilik uchun yuribdi. Bola chaqasini boqish uchun yuribdi. Bir so'mni bir so'mga ulagan. Chunki hammasi qishloqdan kelgan, hammasi uyim joyim bilish uchun. Tog'li zonaga borsa, tog'li zonaga 5 km joyga piyoda yuradi odamlar. Toshlarda oyog'ini kesib, o'sha joylarga asfalt qilib bersa, gaz o'tkazib bersa, suv o'tkazib bersa, maktablarni ta'minlab bersa, bir tarafdan chaychay suv oqib yotibdi, bir tarafda bolalar o'qiydi. Mayli bizga e'tibor bermasin, bu yerda ishlayotgan edi. O'sha qishloqdagilarga e'tibor bersin. Ko'rganingizdek, bozorda ishlovchi ayollarning fikrlari turli xil. Ularning qay biri to'g'ri ekanligi haqida o'zingiz xulosa chiqaring.